Shou bo'lsa shou, biznes bo'lsa biznes. Faqat bitta iltimos: adabiyot o'lmasin. Muammolarda, muomalalarda yaxshi so'z ayting faqat. Muhabbat o'lmasin, ahamiyat o'lmasin, jamiyat o'lmasin, odam orasida madaniyat o'lmasin, inson bolasida hurriyat o'lmasin, ofiyat o'lmasin, samimiyat o'lmasin. Madaniyat o'lmasin, hurriyat o'lmasin, qo'shiq nolasida she'riyat o'lmasin. G'olib bo'lsa g'olib, mag'lub bo'lsa mag'lub, sog'lom bo'lsa mayliga, raqobat o'lmasin. Hikoyalarda, risolalarda mardlar bo'lsin e'tirof, adolat o'lmasin, jasorat o'lmasin. Maton. Men istayman nafas olishni. Men muhtojman toza havoga. Yashil Toshkent bo'lgan shahrimiz aylanmasin endi sahroga. Millat o'lmasin. Ma'rifat o'lmasin, qadriyat o'lmasin.